Assalomu alaykum video next obunachilari. Demek bugün biz YouTube platformasida hozirgi miqyosida juda ham yetarli o'rinlarni o'ziga yarasha obro'ga e'tibor bergan YouTube platformasini eng asosiy bir dasturlardan biri, yordamchi komponentlardan biri bu VidIQ degan dasturi bor. Bu YouTube'da nima kerak bor? YouTube'da asosan bu VidIQ o'zi asli YouTube'da siz bu video qo'yayotganingizda sizni podpischilaringiz YouTube'ingizga qo'ygan umuman kanalingiz rivojlanishiga, videolaringiz yaxshi prosmotr olishiga va yaxshi tek opisaniyalarni sizga maslahatkor ravishda yordam beradi. Yoki bo'lmasa sizni kanallaringizni qanaqadir konkurentli yoki bo'lmasa kerakli bo'lgan foydali kontentlarni misol uchun sizga yordamchi sifatida albatta yordam beradi. Ayniqsa teglari bilan, ключевой so'zlari bilan, misol uchun kanalingizni xullas ishlashini yaxshilab beradigan bir asosiy kontent hisoblanadi. Hozirgi qo'ygan videomiz bu VidIQ. Demak, VidIQ'ni mana ko'rib turibsiz. Oyiga mana ekonom pro versiyasi oyiga $10 to'laydi. To'laysiz $10'dan keyin mana shu ishlab boradi. Yiliga esa ujugodni 7,5 ya'ni skidkasi bo'ladi o'zi. Keyin bosh VidIQ bosh bor, bosh terimi bosh bosh. Ko'radigan bo'lsangiz vazifalari bor. Xo'p, tushunarli, buni shuncha pul to'lashingiz kerak ekan, lekin buni bir imkoniyati bor ekan, pul to'lamasdan turib shu VidIQ'ni ishlatsa bo'ladi. Avvalambor brauzeringizga oddiy qilib turib VidIQ skachatsiz kelib chiqadi. Keyin bu yerdan skachat qilasiz. Google deyilir, Google orqali skechat qilasiz. Tayyor Google bo'lsa, o'sha orqali skechat qilsangiz bo'ladi. Birinchi registratsiya qilib kirib olasiz. Keyin faqat kutasiz. Keyin men sizlarga qanaqa qilib VidIQ'ni tekin ravishda ishlatishni sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, mana bu kanalda misol uchun oddiy kanal deyilur. Oddiy kanal podpischisi yo'q, VidIQ'si yo'q kanal, misol uchun oddiy kanal ko'rasizlar, oddiy podpischisi hech narsasi yo'q. Endi bu kanalni hozir ko'ramiz. Так, добавить-то бонус. Albatta razrishit bo'lsangiz. Endi sal internet qotyapti. Ming bor uzr. Hatto bizda Bunyodkor stadioni bor. Demak, bu o'zi dasturchilarni misol uchun ko'pchilik biladi Visual Studio Code, ya'ni bu dasturda siz xohlagan programmani tuzsangiz bo'ladi. Eng zo'r Visual Code bu, bundan ancha yildan beri ishlayman. Mana shu orqali siz bu o'zi VidIQ'ni litsenziyasini ko'rinishi, bu dasturda ko'rinishi unaqa chiroyli emas. Yoki return vazifasi juda pishiq ishlangan. Lekin har joyda programmasi bor joyda o'rislar har doimdek hakerlar ham bo'ladi. Demak, bu nimaga unaqa qilib toza ko'rib chiqamiz. Bo'ldi do'stlar. Demak, standartni uklichatlarga basic varianti bor, начать
isbotmi farmni, demak buni siz hozir ishlatadigan bo'lsa faqat standartni video analitika anal konkret akademiya vid iq mana shular ishlaydi. Lekin bizaga mana bu boost kerak, ya'ni premium versiyasi kerak. Buni borsak bizaga сразу же pul to'laydi, pul to'ladi ishdan qiladi. Mana bitiga bankomat kartangizni kirgizasiz. И mana mando yiliga bitta kanal uchun $468 to'lashingiz kerak bo'ladi. Pay dastur. Bu nima desa JavaScript dasturini ko'pchiligi biladi. JavaScriptda agar siz JavaScript orqali kiraman desangiz, men bu kodni shunday terasiz, JavaScript ya'ni Ctrl F ni bosib turishini bossangiz, sizga topib beradi. Shunday topib beradi, qatta nima borligini. Yoki bo'lmasa oddiy programmistni bilmaydigan odamlar, programmist xohizda ishlamaydigan odamlarni oddiy yo'l bilan tushuntirib o'tishimiz mumkin. Demak, men bu oddiy Ctrl ya'ni pusk tugmasi bilan R ni bosamiz, app data chiqadi. Buni bosamiz. Keyin biz lokalga kiramiz. Lokalga kirganimizdan keyin Google degan, demak bu VidIQ Google ga tushadi. Google da Opera, Yandex larda men qilib ko'rdim, o'xshanadi. Chunki ular Chrome da bo'ladi. Chrome ga kiramiz. Chrome dan keyin user det ga kiramiz. Keyin bu yerda buni matniga ishlab qarashlar. Ya'ni sizlarga olishlar kattaroq uchun turib ko'rsatib o'taman. Bu yerda siz takcha kattaroq bo'lsa o'zim tushunmay qolaman. Xullas shuningdek kattaroq uchun ko'rsatib o'taman. Default degan papkani topamiz. Default papkadan keyin pastga tushib mana bu extensions bosamiz. Extension mana patch degani, patch degan tugmani bosamiz. Xo'p, demak bizda kirib o'tganimizdek, mana bu 357.00 narsa chiqadi. Demak, buni ichiga kiramiz. Hozir undan tashqari mana ko'ra olasizlar, mana qaranglar. VidIQ'da mana bu narsani zotim o'zimni kanalimga kiraman desam, kanalimga kiraman desam, mana ko'rib o'tganingizdek, mana narsalar yopiq. Affirmative bo'z podpiska, affirmative podpiska yopiq. Mana bular yopiq. E'tibor berasizlar. Yozmanimni bossaman. Mana postiga ko'rsatak ishlab beradi. Men bular ham misol uchun affirmative yopiq. Сразу bossangiz, siz ya'ni to'lashingizga olib beradi. O'sha ish qilib to'lang deydi. Mana ko'rib turganingiz. Endi hozir biz buni ochamiz. Ochganimizdan keyin bundle deganini shundoq открыть qilamiz. Boy aytgandek, kimdirga programmistlar bo'lsa, o'zi biladi Visual Studio nimaligini, o'shani kirib ko'rish mumkin. Agar yo'q, programmist tushunmaydiganlar, mana bloknotni oldingini ochib, Ctrl o'zini kutib turamiz. Shunda biz mana bu JavaScript ko'pchilik biladi, JavaScript nimaligini. Tak. JavaScriptdan keyin biz Ctrl F ni bosib turamiz. Ctrl F ni bosib turib, mana bu narsani yozib o'tamiz. Mana tayyor bo'ldi, chunki men programma orqali ishlayapman. Men bu narsani kommentariyaga qoldiraman, opisaniyaga qoldiraman. 0 qilasizlar, init dalini bosasiz. Mana do'stlar. Demak, men topdi mana bu narsani. Demak, bu narsa 0 turibdi. Biz buni to'r qilamiz. Bugun to'r qilamiz, mana to'r qilib, keyin saqlanish tugmasini bosamiz. Saqlanish tugmasini bosamiz. Shunda bizda mana saqlanish tugmasini bosganimizdan keyin mana bu Google'ga kiramiz deb boyagi saytimizga kirganimizdan keyin mana hech narsa ochilmadi, hech narsa ko'rsatmayapti.
Google ekranımız, işte tuğmanı basamızdı. Kim bir adet dapanetim instruksiyonu, razrişeniyani basamız. Demek ki dapanetimde razrişeniyani basamızı. Mamutda vid ikonu anakası durdu korosla. Demek ki bunlar sana ne dedi? Raspakovla kalanızı. Ken do'stlar, mana bu narsa bor, rejim razrabotchikka. Demak, bu yo'qoq turish kerak. Xuddi mana bu narsani zagruzitni bosamizda, xuddi mana bu joyiga boyiga tak. Mana kopya qilamiz. Tak. Google ga boramiz, mana bu narsani shuni kopya qilamiz, bo'ldi. Ketdi bu bir papka zagruzhena deyapti. Bo'ldi, mana shunaqa ошибка tugmasi kelib chiqadi. Bo'ldi do'stlar, endi YouTube ga kirib ko'ramiz, mana bu boyagi video ikonam. Demek o zaman bitti kuramız, yani bitti abone olma bir orayla abone olayla bir orayla render kursa tuttu Lucci vriyeme kaysbaytta yaxşı koyuş kagda bu apublika yata video kalender çıktı. Tak bir oda ucu uzgarışla bas burni tegile çıktı. Ben bitti listle çıktı. Hammasi. Hop, keyin tak. Tegilani aytadigan bo'lsa, uni inspektor tek çıktı. Misol uchun pul. Pul topish teramizni. Mana ko'ringlar do'stlar. Mana shu narsalarni top beryapti. Agar kimda o'xshagan bo'lsa, o'xshadi deydilar. Har xil teglar mavjud. Shuna bossanglar kopya qilib o'tadi. Kimdadir o'xshagan bo'lsa, o'xshadi deb yozinglar. Kimdadir o'xshamagan bo'lsa, o'xshamadi deb yozinglar. Shu do'stlar, boshqa videomiz. Video ikoni mana bunda buzib kirib ishlatishda yo'llarini ko'rsatib o'tdim.